Assalomu alaykum barchaga. Bugun Sharxon Sons ishlab chiqarayotgan barcha mahsulotlarni 2026-yil narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bu burchatga showroom qismimiz bo'lib, bu yil sizlarga eng trendda bo'layotgan mahsulotlarning narxlarini aytib o'tib ketamiz. Birinchisi Samarqand. Bunimiz 62 ming so'm narxlari. O'zini quyma kubiga bilan bo'ladi. Oq sementda mramli variantda quyilgan bo'ladi. Bunimiz 20 ga 20 Sulton Fayz naqshdagi deyiladi. Bunimiz ham 62 ming so'm o'zini quyma kubiga bilan. Agarda granitli bo'ladigan bo'lsa, narxi o'zgaradi, 70 ming so'm. 25 ga 25 bil trendda bu ham. Bunimiz 63 ming so'm. Bularimiz bor. Молочный variantda, o'zimizni qora sementda mitpsoyda quyiladi. Bularimizni narxi 47 ming so'm bir kvadrat. Undan tashqari Dojdik deb nomlangan burchatkamiz bor. 62 ming so'm bir kvadrat. Buni ham o'zi mramorli variantda oq sementda quyilgan bo'ladi. Mramor qo'shmasdi. Undan tashqari shunaqangi burchatka mahsulotlardan ishlab chiqariladigan pano gullarimiz bor. Bularimiz 450 ming so'm bir kvadrat. Bitta donasi. Bunimiz 20 ga 20 mramorli variantda, qora emas, mramorli variantda. Bu ham 62 ming so'm Sulton Fayz. Bu Dojdik. Bu ham 62 ming so'mdan. O'zini quyma kubiga bilan. Endi bil hammani uyida so'kilib qorayib bo'lib ketgan uchun bunaqangi modellar bil xudo xolasa uchadigan model bo'lyapti. Samarqand. Bunaqangi qora petnoda oppoq bo'ladi, mramorni qorishmasdi. Bunimiz Astana deb nomlanadi. Bunaqa tormozlari ham juda ham anaqa ushlashi zo'r. Bularimiz ham narxlari 62 ming so'mdan. Bardurlarimiz bor. Bardurlarimiz donasi 15 ming so'mdan. 50 santimetrda bo'ladi. Bunaqangi Versachiligi 15 ming so'm. O'zimiz abishni hamma joyda qo'yiladiganidan 12 ming so'm. Agarda bunaqangi ko'k sementda qo'yilganlar bo'lsa 11 ming so'mdan bo'ladi. Bundan tashqari o'zimizda ishlab chiqariladigan terma travertin mahsulotlarimiz bor. Orqasida 3 santimetrlik penaplex bo'ladi. 1.5 santimetrlik termanaqa tabiiy travertin qumida qo'yilgan loy bo'ladi. Bu uyda utepleniyalarni issiqda, sovuqda, shovqinda ushlab beradigan mahsulot bo'ladi. Mana shu yerga ham 2 yil bo'lyapti terganimizga o'zgarish yo'q. Shu holatda turibdi. Tepasi ochiq, mana qor yomg'ir shuvoqlarda o'zi sovuqda, issiqda ko'rgan zabardast holatda turibdi. Bularimizni narxi 1 kvadrati 115 ming so'mdan. Bundan tashqari bizda kafel va granitlar mahsulotlarimiz bor. Mana shunaqangi yarim tayyor mahsulotni so'killar uchun tayyorlab beramiz. Granit tabiiy toshlardan. Uyda egasiga nima afzalligi bor? Bunda shunaqangi faskalarni o'zimiz tayyorlab beramiz. Uyingizda oshiqcha chang-chung, suronsiz, shovqin suronlar bo'lmaydi. Oshiqcha isrofgarchilik bo'lmagan holatda siz qabul qilib olasiz shu narsalarni. Ustidan olib borib uyingizni chang etgandan ko'ra shunaqangi yarim tayyor mahsulot olsangiz ham uy tezroq ish bitadi. Buni har xil modellari bor. Bularimiz toshlarning narxiga qarab turib o'zgaraveradi. 1 metr hisobida bo'ladi. Past balandligiga qarab turib narx-navosi har xil chiqadi. Mana shu yerda turgan ko'ksaroyingiz ancha-muncha joyda ko'rmaysiz bu posonni 255 ming so'm chiqadi 1 metr narxi. Bunimiz hashbilay deb nomlanadi, 540 ming so'm 1 metri. Ukrainskiy kapusta 890 ming so'm 1 metri. Undan tashqari Xitoy metall granitlarimiz bor. 120 ga 60, 60 ga 60 har xil dizayndagi nimalarimiz bor. Bularimizni narxi $12,5 dan $15 narx bo'ladi har xil holatda. Bu tomonda qomomlar uchun, sanuzullar uchun shunaqangi eng oxirgi 2026-yildagi modellar. Bular narxlari 110 ming, 105 ming shundan chiqadi. Bunaqangi zinalar uchun toshlardan tayyorlab qo'ygan nimalarimiz bor. 1 metri 245 ming so'm bo'ladi. Shunaqangi tormoz va ispasini ochadigan taloqlari, faskalar ochilgan bakovoy bilan birga bo'ladi. 30 ga 1 metr. 1 metri 245 ming so'm chiqadi. Bunimiz ko'ksaroy o'zimizni mesli toshdan bo'ladi. Bunimiz 1 metr 140 ming so'm bo'ladi. Bakovoy bilan birga. Bundan tashqari mana shunaqangi rakvinalar yasab beramiz. O'zimiz sexda o'zimiz yasab tayyorlaymiz. Mana shunaqangi hozirgi kunda moda bo'layotgan sanuzullar uchun hali suvlar ham bilinmaydi. Hali elegantli odamlar qo'yadigan sanuzullar. Narxi 2 million so'm. Bundan tashqari mana 30 ga 60 bo'lgan
pol qismi uchun kafellarimiz bor. Bular hammasi mustahkam, beti sirib qolmaydigan shershavisi bor, bunaqangi matvisi bor. Betlari hech narsa bo'lmaydi, sovuq qolsa. Bular Xitoy variantlari bular. 30 ga 90 Eronda 30 ga 90 so'kinli variantlari bor, g'ishchalarimiz bor bularimiz. Bularimizni 1 kvadrati 145 ming so'mdan. Shunaqangi pano gullarimiz bor. Bular hammasi kechqurunda fosforli ular. O'zidan nur taratadi, kesib o'tishganda bunday qorong'ida. Bularimiz donasi 120 ga 180 ga 1 million 600 ming so'm, 120 ga 120si 1 million 200 ming so'm. Undan tashqari ustalarimiz uchun, so'kil qismi uchun nimaga ketadigan bo'lsa, ipidan ignasigacha hamma yo'q bor. Baksinli fugalar, miqi, simi, polirovka chaqlaydiganlari, toshlarda laklari, fugalar hamma yo'q bor. O'zimizda shunaqangi mramor g'ozg'ondan ishlab chiqadigan mramorlarda, mana shunaqangi g'ishtchalar, fasonlardan qilib o'zimiz qilamiz. Qalamchalarni seximiz bor. Shunaqangi ko'rinishdagi 1 kvadrati 240 ming so'm, 230 ming so'mga tushadi. Mahsulotni o'zi. Xohlasangiz 7 lidan, xohlasangiz 9 li razmerda bo'ladi. 1 kvadrati 240 ming so'mdan, ya'ni iyag'i ustidan haqi qo'shiladi. Bu tomonimizdagi Eron kafel qo'yilgan, o'rtasiga bularimiz ham 240 ming, 230 ming so'mga mahsulot, mayda shudagi akvix, slepli, balobatlar hamma yo'q bilan shunaqaga to'g'ri keladi 1 kvadrat. Bunaqangi metallogranitlardan yarim tayyor mahsulotlar qilib beraveramiz. O'zimiz shaxlab, mana pastellarni ochib, tayyor qilib beramiz. Ustakalarimiz ovor tas yopishtirib qo'yib beradi. Kimga shunaqangi burchatki mahsulotlar, termotravertin, so'gillar uchun kafellar, granitlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Sharxon Sozishga murojaat qilishingiz mumkin. Pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.